Hurmatli do'stlar, bugungi roligimizda sizlarning e'tiboringizga ajoyib под ключ, bir qavatli, 156 kvadrat metr bo'lgan tayyor xonadonimizni ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz, azizlar. Местоположение Zo'r Urganch tuman, Tandirchida, Faravon to'yxonaning orqa tarafida. Oldindan ham yashil hududda bor, mashina qo'yilgan места lar, kanalizatsiya chiqqan. Ha, azizlar, shifon ham tunga remontlar qilingan, tarnovlar ham o'rnatilgan. Ko'cha водопровод ham chiqqan ekan, azizlar, цоколь qismlari ham kafel qilingan. Xonadonimiz, azizlar, bismillah deb kirsak, tayyor remontdan chiqib turgan ajoyib bir xonadon ekan, azizlar. Kirgandan shuning ajoyib bir chiroyli, fayzli dalan sizni kutib oladi, azizlar. Kirgandan enine 3 metr, uzunasi 7 metrlik dalan, azizlar. Wi-Fi bor, internetim umuman muammo yo'q. Enangizda internet ishlab turibdi. Ichida barcha jihozlar bilan sotiladi, azizlar, hech narsa olib ketilmaydi. Olinadigan vajlar o'zlarining shaxsiy mayda-chuyda vajlari, ko'rpa to'shaklari, azizlar, посуда lari olinadi. Qolgan hamma vajlari qoladi. O'ng tarafimizda раковина miz sening qo'yilgan, аккуратный, oppoqindan suv kelib turibdi. Напор yaxshi, suva nasos qo'yganlar, давление si yaxshi bo'lishi uchun ham filtr ham o'rnatganlar. Bu yerda elektrik avtomatlari qo'yilgan, konditsionerlar bor, ikkidan konditsionerlar, mebellar, azizlar, televizorlar, кухонный mebel, kir mashina, холодильник largacha qoladi, azizlar. Hech narsa olib chiqib ketilmaydi. Ko'rib aytib o'tganimiz shaxsiy vajlari, mayda-chuydalari ketadi, ko'rpa to'shak, kiyim-kechak, посуда lari. Bu yerda теплый пол kollektorlari joylashgan, azizlar. Xonamizni, azizlar, xonadonimizni shu qanoti dalan, koridor, санузел, oshxonalar теплый пол. Balki chap qanoti xonalar registrda qiladi ekanlar. Ishlari hammasi high-tech uslubdagi ishlardan bo'ladi. Eng ajoyib xonadon. Bu yerda bir 5,5 metrlik zal qismi, eni bir 3 metrlar ba'zida. Aynalar ham ajoyib katta aynalardan, registrlari bor. Hurmatli vatandoshlar, endi bu tarafda спальня lar bor. Детский спальня, взрослый спальня, hammasini bir yondan ko'rsatib boraveramiz sizlarga. Bu yerimiz yana bir 4 metrlar bor, uzinasi eni 3 metrlik. Bu shkaflar ham, gilamlar ham полный qaladan, belgi vajlari полный ketadi, azizlar. Oyoq teri bu taraflar теплый пол bo'lgan. Bu yerda санузел qismi bo'ladi. Санузел imiz круговой kafel, oyoq terlar ham kafel, теплый пол. Azizlar, vanna, unitaz, раковина. Sizlar bu yerdan ko'rib turgansiz, aresollar qo'yilgan. Bu yerdan plantatsiya ham 5 yilgacha qo'yganlar. Hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham chiroyli qilib taxlangan ekan, azizlar. Oshxonamiz любой bir ayollarimizga yaxshi kerak deb o'ylaymiz. Xolodilniki tayyor. Azizlar, mebellari допотопка o'tilgan. Потолок натяжной, lyustra, вытяжка, gaz plita. Bu yerda yana настенный двухконтурный котел largacha o'rnatib qo'ydilar, azizlar. Ajoyib bir chiroyli oshxona aynan. Подсветка lar tashalgan. Мойка larni e'tibor qiling, azizlar. Мойка larni chiroyli 7-8 xil funksiyada, azizlar, suv keladigan xilisi. Bu yerda Ziffer firmani, azizlar, avtomat kir mashinalari qo'yilgan. Ana endi bu xonamizni ko'rsatib o'tsak sizlarga, hurmatli vatandoshlar. Endi ota ona uchun родительский спальный bo'ladi, azizlar. Полный спальный garniturlari hamma joyi qoladi. Ya'ni спальный si shkaflarni e'tibor qiling, termolar аккуратный. Azizlar, birol o'rnatilgan, обой dan chiqqan, aynalarining plastik ramladan qo'yilgan, bog' tarafga qaragan. Hurmatli vatandoshlar. Shuning chiroyli, ajoyib bir fayzli, под ключ, hamma narsasi bilan joy qarab yurgan yaqinlaringizga videoni ulashib qo'yinglar, azizlar. Biza orqali kelib joy olsalar foydamiz degandan xursand bo'lamiz vatandoshlarimizga. Endi bu yon tarafda зеленый zonasi, ya'ni yashil hudud ham mavjud. Круговой стяжка bo'lgan, paxsalarni baland etib urilgan, azizlar. Bemalol topchan qo'yib, dam olib o'tirmoqqa места lari bor. Xohlasangiz bu tarafda barbekyu zona qilib bersangizlar bo'ladi, azizlar, chiroyli qilib. Aka dikin etmakan, chiroyli bir gullarni ekib qo'ymoq ham места lari bor. Konditsionerlar hamma joylari qoladi. Счётчик laricha taqilgan, azizlar, gaz, suv, свет hammasi taq holatida. Hurmatli vatandoshlar, qiziqqanlar telefon qilaverasiz. Narxi 440 million so'm aytilib turibdi. Kelishadan yeri bor. Azizlar, ориентир Urganch tuman, Tandirchida, Faramon to'yxonaning orqa tarafida joylashgan. Под ключ hamma jihozlar bilan sotiladi. Olinadigan vaji kiyim-kechak, посуда, ko'rpa to'shaklari olinadi, o'zlarining shaxsiy mayda-chuydalari. Qon vajlari полный kaladon. Hurmatli vatandoshlar, narxini takrorlab o'tamiz. 440 million so'm 156 kvadrat metrli xonadonni ko'rsatib o'tdik. Kanallarimizga obuna bo'lib, videolarga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda sog' omon ko'rishguncha deb qolamiz.